7 fevral soat ertalabki soat 10:00 dan do'konimizni ochib bo'ladi. Kim birinchi do'konimizga kelsa, eng zo'r, eng kачественный, sizlarga yoqadigan tovarlardan olib ketishinglar mumkin bo'ladi. Lekin o'yinimiz, ya'ni elita sovg'ani sizlarga qo'yganmiz-ku. O'yinimizda 17:00 dan 19:00 gacha bo'ladi. O'yinimizda ishtirok etish uchun do'konimizdan hatto bitta tovarimizni xarid qilgan bo'lishinglar kerak, qizlarjonlar. Ya'ni o'yinimizda ishtirok etish uchun xarid amalga oshirgan bo'lishinglar kerak va sizlar bilan o'yin o'tkazamiz. Qiziqarli savollar bo'ladi. Bunaqa sizlarni qiynaydigan bir narsalar bo'lmaydi. Qiziqarli savollar, sizlar biladigan savollar beriladi va tekinga ham sovg'ali, ham zo'r skidkamizdan foydalanib qolgan bo'lasizlar. Xohlasanglar, ertalabki soat 10 dan kelib eng zo'r ko'zga ko'rinadigan, sizga yoqqan tovarlarimizni olib ketinglar. Xohlasanglar, 17:00 dan 19:00 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida kelib, ham o'yinimizda ishtirok etib, ham skidkamizdan foydalanib ketinglar. Bu yerda shunaqa zo'r oyoq kiyimlarimiz ham bor, qizlar. Hayron qolasizlar ko'rsanglar. Narxlar vashi bomba.